men qaydaman. Do'stlar, uzundan uzoq yo'l yurdim. Sababi Toshkentdan 700 kilometr Termiz, 180 kilometr bu yoqqa 880 kilometr yo'l bosib keldim. O'tgan safargi videolarimda, lavhalarimda kelishim tarixi uzun deganman. Mana shu yerda bir meni taqdirdoshim desam ham bo'ladi. Bolalikdan shu ota-onasiz o'sgan, ayniqsa uni otasi ham bo'lmagan, hech bo'lmaganda meni otam bo'lgan. Shu yigit iltimos qilgani uchun, iltimos aka, faqat shu iltimos xolos, bir shogird sifatida bir yelkangizga bir chopon yopaman degani uchun, mana shunday bir martaba uchun, mana shu ukamning ko'ngli uchun, mana shu bir shogirdni chopon yopish uchun va aytdiki, o'sha opa meni yo'qlab keling bilan yomg'ir yog'ar qor she'rini o'qib bersangiz bo'ldi. Iltimos degani uchun iltimoslarga binoan mana shunday joylarga keldim. Albatta bu kengliklarda inson yana bag'ri keng bo'ladi, yana bir-biriga mehribon bo'ladi deyman. Mana shunday kengliklar, mana shunday ajoyib joylarga kelib qoldim. Mana hozir ularning uylariga 300 metr ko'rsatyapti qolganini. Do'stlar, bu insonni ko'nglini olish xayrli ish. Allohim xayrli qilsin. Mana shu yerga kelaman, bo'ldi ukajon boraman deganimdan keyin qancha bir mo'jizaviy ishlar bo'lganini keyingi lavhalarda aytaman. Do'stlar, sog' bo'linglar. Bir-birimizni hamisha mana shunday yo'qlab turaylik. Ayniqsa ko'ngli yarimlarni.